Nurik Studio. Yaxshi kunlaringizda, baxtli onlaringizda siz bilan birga. Tug'an kunim men seni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum Nurik Studio obunachilari. Bizlarda katta yangilik. Onajonim, otajonim degan deklaratsiyani yo'llab qo'ydik. Jonim mama. Bizlarda multfilm qahramonlarimizdan yo'lga qo'yilgan eng chiroyli va eng sifatli hech qachon adashmaysizlar eng zo'rlari bizlarda Nurik Studio bilan birga bo'ling. Sunnat to'y, tug'ilgan kun, beshik to'ylaringizga bizlarga telefon qiling va otajon, onajon deklaratsiyalarimiz ham kerak bo'lsa telefon qilinglar. Assalomu alaykum Nurik Studio bo'lsin. Bugun tabriklaymiz. Navoiyda bo'ldi. Gulbahor onamiz va Xalil akamizni tug'ilgan kunlarini tabriklaymiz. Umr yoshlari uzoq bo'lsin, yuzga kirsin. Farzandlar nomidan boramiz. Qizlari o'g'li Hamid atimdan xudo qalasi tug'ilgan kuni chiqaradi. Onajon degan deklaratsiyalar bilan o'tkazib beramiz. Tabriklar kerak bo'lsa bemalol pastdagi nomlarga telefon qilsangiz, sizlarga tug'ilgan kunlaringiz chiqaradi. O'tkazib beramiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Thank you.
Come on.
ketdi qana. Ko'raymiz.
ukam. Thank you.
Yonimga kelinglar,